Siz demak oliy ma'lumotli emassiz. Yo'q, kunduz guruchchilik qilib, kechqurun qorovulchilik qilib, onamga yana onam uniga kechqurun uborchilik qilib onamga yordam berganman. A ti o'zbek, on o'zbek, почему он не знает? Lekin yozayotganda babi yozish kerak. Imloy xatolar. Imloy xato qilib qo'yganimda menga shuni gapirishda men uni to'g'ri qabul qildim. Ko'p muammolar hal bo'lmasdi. Boraverardik, boraverardik. Aylanaveradi. Aylanaveradi. O'sha 3 talab, 4 talab diplomi bor insonlar tepada o'tirishadi. 5 talab, 6 talab o'sha bizagacha saylab qo'yilar. Nima uchun Olimjon Sulaymonov ko'p madh qiladi? Bitta emas, ikkita firmamni shotini bekitib qo'yishdi. Mana 2017-yil 15-yil fevralda qamoq olishdi. Prezidentim o'lib o'lguncha kim nima desa ham maqtayman. Nimaga maqtamayman? Men shu odamni kechirdim. Qamamalaringni. Lekin tizimda bu tizimda ishlamas. Vadadadadan qilib talaba ham tashladi, sekretarini olsa qoldi. Meni yomon ko'rsang ko'rur. Meni xalq saylagan. Uyiga kirsak, misol oti qo'yi, yana tadbirkorligi bor. Yana yordam so'rayapti. Yig'layapti. Erkak kishini yig'laganini men ko'rdim. Xotin. Oya, xotining yig'layapti, sen yig'lama, qo'y davom. Diplomi bor. Znaysh, bu katta odam. Ishlamayotganlar bir tanqid chiqinglar, mana men bir deputatga o'xshab ishlaylar, faol, realni bo'lib, dishi o'rniga imlo xatosini qo'y. Har gal imlo xato. Men bir xillarda kulib olmoq, xursand ham bo'lmayman. Buxorali 2-3 marta o'zini yoqormoqchi bo'ldi. Okay dedim. O'zingizni yoqib nima qilasiz? Yoqsangiz shu yerda bankka o'tib ketadi, bolalaringiz ko'chada qoladi. Xalqi tarafidan saylandingizmi, ishlang. Sizlar dedim, yana qilib qo'yvasizlar. Qanaqa vijdoningizlar bor? Oldingi yilga kirgan dasturdagi yo'lni qilmasanglar, xalqi kanalizatsiyasini qilmasanglar, yana xalqni aldamoqchimisizlar? Assalomu alaykum, hurmatli 100ma-100 loyihasining qadrli muxlislari. Bugun loyihamizga ajoyib inson, xalq deputatlari Qibray tumani kengashi deputati Olimjon Sulaymonov taklif etganmiz. Olimjon aka, avvalo xush kelibsiz studiyamizga. Taklifingiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Endi Olimjon akani ijtimoiy tarmoqlarda juda yaxshi bilishadi. Siz ham yaxshi taniysiz. Ularning chiqishlari, o'ziga xos bir nutqlari odamlarni e'tiboriga tushgan, ko'p muhokama qilinadi bu insonni. O'sha chiqishlari biz mana shularni inobatga olgan holda qolaversa ularning siyosiy faoliyati ham bor. Men deputat sifatida juda ham faol harakat qilyaptilar, ayniqsa pandemiya davrida o'sha kam ta'minlanganlarga qolaversa ehtiyojmandlarga tarqatilayotgan o'sha yordamlarda siz ishtirokingizni kuzatyapmiz. Dastlabki savol shundaki, sizni mana yaqinda chiqdi, Toshkent davlat agrar universitetiga hujjat topshirdi deydi. Siz demak oliy ma'lumotli emassiz? Yo'q, oliy ma'lumotli emas. Nima sababdan? Mana sizga hozir aytaman, mana shu yoshligimiz paytida odamlar ulug' vatan qatnashchisi bo'lganlar. Ikkinchi jahon urushida. Ulug' vatan urushi qatnashib Berlingacha borib, g'alaba bilan kelganlar. Keyin bu yoqqa kelganlarida O'zbekistonda urushdan so'ng ocharchilik bo'lgan, xalqqa boqish vazifasi qo'yilgan. Ana o'sha yerda fermalar tashkil qilib, yerlar o'zlashtirilib, oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha odam urushdan keyin ham butun umri xizmat qilib, xalqqa xizmat qilib, keyin bizga yoshligimizda vafot etganlar. 6 ta bolamini onam ham kolxozda ishlardilar. Bizga eng kenjasi edim. Onam qiynalsa ham uyda yo'q, borda ham men hamma narsani sezib turardim. Negaki eng kenja onaga yaqin bo'lar ekan-da, mehribon bo'lar ekan. Shu paytda biz qurt boqardik, pilla yetishtirib berardik, mol boqardik. Molni tegini yuvib, tozalab, o'sha tozalamaguncha mol ham o'rganar ekan, yotmasdi. Shu darajada bo'lgan. Shu darajada 7 karobkalab qurt pillalar yetishtirib berardi kolxoz bo'yicha. Keyin fabrika o'rtog'ida shokoladlar chiqaradigan anaqa bordi. O'sha yerda stansiya kadriyasi bordi. O'sha yerda 200 tonna shakar, yana necha tonna anaqa zgushonniy molokoli, kelib shularni guruch et ketganlar, kelib o'shalarni tushirib, kunduz guruchchilik qilib, kechqurun qorovulchilik qilib, onamga yana onam uniga kechqurun uborchilik qilib, onamga yordam berganman. Nimaga? 6 ta bolamini onam odamlar vafot etgandan keyin juda qiyin ahvolga tushib qolganmiz. Bizda immunitet ishlab chiqarilgan shunda. Nimagaki nonsiz qolib ketdik, oziq-ovqatsiz qolib ketdik. Men buni faxr bilan gapiraman. Kambag'alchilikdan biz katta bo'lganmiz. Qiyinchilikdan katta bo'lganmiz. Men haqqani qashoq kambag'al oilani farzandi edim. Lekin o'sha payt insonda mana prezidentimiz ham aytdi, immunitet ishlab chiqarilar ekan shu insonlar. Lekin biz o'g'ri bo'lmadik, sovur bo'lmadik, ichib chakish bu yo'llarga bormadik-da. Onamni yonida rahimim kelib, sigiram sog'ardim.
Кейін станция қадырыға барып, қатығам сатардым. Кейін ойымге орта фабрикада үші мүсеке деген барыды. Ой, Рахманеке өліп қалды, башқа қылды, алтыда боламына Фатиуая жүді қиналып қалды. Деп, кеш құрын қорылчылик, күндізі күрчілік қылдым. И, полы үш ұборсады. Үшті іші ойлегіні олып, бізі ойлеге оп келдік. Уша пайтты жүді яқшы оқиям мама. Рус тілі, англис тілі беш еді. Маң инязге топшырмақшы едім. Енді қарасам, ікіта опама тұрмышке беріш керек. Хошым әкем, Котта әкем, Рустам әкем, Мұрат әкем, қамасын үйлі жойлы қылыш керек. Битті ікі сөттік үйді маңшытта Котта бұғамыз, қамамыз. Кем Мұрат әкем үйлі жойлы қылды, Хошым әкем үйлі жойлы қылды, Рустам әкем Мұбар әпамы ұзаттық, Йодгар әпамы ұзаттық. Қамасын жой-жойге қойып, маңшы халал мекнатты орқасыға. Шу жараңы демәк сіздің өші өсмірліге, өзашығыз өтіп кетті қойын? Өтіп кетті, лекен мәні мақсатым өқтүшілі әмәйтарды, директілі әмәйтарды. Битті тарықы әйті берісі ертесіге мәй кітапке қарамай үшін білерді. Хатыра яқшы болды? Хатыра. Кейін рус тілі, читенаны әйтарды. Мәні өпәйтті сайыз мақалады, ертеге мәні қатқадыр түшеді, рус тіліні білмесе, жүді қиналып қалады. Лекен мән рус тіліні білгені үшін, мәні Москваға түштім, армияда, 2 ел қызмат қылдым, переводчик болардым. Тарджима олық? Тарджима. Мәні Қашқадария, Сұрғандарлар болы келерді, рус тілі оқымаген, яқшы оқымаген, жүді рахмым келерді. Сағдулы немеге оқымагенсі, бізі мәктәп пайтты пақтеге борардық, кішкечен пақты терардық. Бізі оқымагенмізді. Шына сауратыда енді бұл? Икі елді ішіде гәпілашылы орғанып кетті. Мәне ұшатты переводчик едім, мәне ұшатты. Бізіге мәне Тушина, Галицинаге, Немчиновкеге ұша фитопке берарды, ұша эшелонның башында мән кетардым. Юлі білардым, оқышы білардым, гәпілашылы білардым. Ана шына қақылып, өттеем важак болғанмын, немеге ке тіл білгенім үшін. Лекен орыс тілі оқытышымыз Венера Алинулаге мен минордарчылы білемен, білдіремен, бізаны жүді рус тіліге яқшы оқытыген, читенеге яқшы оқытыкелдім. Уша пайтта айтардым, мана олым армияге барса, қиналмайды. Худ үшін дау болды, қиналмадым. Командир часы сәрті тұрғызарды деді, ортақ Сулайманов, я деп шығардым, так, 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 кейін олып. А ты өзбек, он өзбек, почему он не знает? Товарищ командир, мы работали, трудились, хлопок собирали. Это из Москвы дали. Қылып қазылге айнатыр орардым. И икі ел ішіде, шу Қашқадария, Сұрғандариядан келген өзіміз ватандаш, өзбекларымыз, орақ өзлерімізден тіл біліп, жүді яқшы анықы мұқиды келішті. Уяқдан ама пұл ішлеп келген ма. Тадбіргарлық өші қаныңызда бар екен, бәрі-бәрі, шынарсы бәрі әксі еткен, хайатызге тасыр қыген. Ва шу арман боп қумасылығы үшін демен ки Ташкент Дәвлет Аграр Университетіге тапсырдыңыз. Енді мен іштимаи тармақларда мен тоғры мавзуларны көтеріп шығамын. Гәп кіргенде хата қылмаймын, хаятта хата қылмаймын. Лекин жазыватқанда баб жазыш керек. Имло хата қылдым. Имло хата қылып қойғанымда менге шуны гапырышты мен оны тоғры қабыл қылдым. Хапа болмадыңыз? Жоқ, хапа болмадым. Неге кейін мен хатамды түзеткен адам мені достым деп есептеймін. Енді тармақта мына нәрсені гапырышты, лекин қылыватқан ішіммі, неге гапырмайсыздар? Халық мені ijtimoiy tarmoqqa бірінші болып өзім телефонымды бердім. Өзілі партиясына депутат болғанымнан бірінші ijtimoiy tarmoqda связь, телефон, яқшы білемін. Алақаны яқшы білемін. Қазір жүді яқшы мауызу көтердіңіз. Мен біттен әсен айтамын. Мен Қыбырай тұман мүкіясты ма, республика мүкіясты халқы қызмат қымақшымын. Оқыған мәз, оқыған қайатты көпірақ нәрсені біледі. Мен жүді көп бюрократизм көшіреген ма олды. Жүді бұл халқ тарапыдан шығып, көп мамалы хал болмасты. Бар ұрардық, бар ұрардық. Айланы бәрті ұрады? Айланы бәрті ұрады. Үш тәліп, төрт тәліп дипломы бар инсанлы теппеді отырышарды. Халем отырышыпты. Мәйлім. Лекен халқтан шыққан инсанны, ең қазір үші теппі жайлығы қойш керек. Немеге? Рақабат болсын. Үште дипломы бар, олым малуматлы, мән бі еш қанақы жайда оқымаген. Лекен халқы пайдасы демейді бұны, бюрократ. Лекен қаммасы мәз, енді кімдір пайдасы деді, кімдір вүжданлы, қамманы емансы. Қаммамас, енді айрымларды. Енді, мән 2009-шы елім депутатлікке қойгенмін намзатым. Үш мәрте қойген екенсі? Бұл үшінсіде үттім. Енді қарай, 2009-шыда қойгенімді, мән енді одымай екенмін, башқа екенмін. Қараса, 5 тәліп, 6 тәліп, ұжы бізе кешен сайлап қойылар кен. Ұжы бүлітілді ташалген, кім мұдыр намыге,
Ben o şapayette hakimde koyacağım. O şapayette küçülü idim ben. Menge küçülü rakabat gerek. Halka ben yordam tüyü attım. Ben de neden korktum ben. Hakimde rakabatı koyacağım ben. Karasam menge için uzun utip gitti. Deputatlı anak. Ha. Şimdi ayet oldu. Hakim yani deputat bulmasa bu mide alamak ki doğru için az. Tepeden deyiş oldu. Yani kanaka tepeden. Şimdi kegin 2014 yıl yana koydum. Yana 2014 yıl koysam bulletinlamına yana uşağı aldık. Endi qiychuv to'polon qilmadik deb ma'lum dedim. Hayotni tajribasidan o'rganib borib, haqqoniy shu paytga keladi degandan keyin mana Shavkat Miromonovich prezident bo'lib keldilar. Yangi O'zbekiston, yangi anaqa qilib xalqni o'zi sayladi bu yer. Men xalqqa o'sha targ'ibot olib borayotganda, demak siz adolatli ravishda xalqni bahosiga ko'ra deputat bo'ldim demoqchisiz. Bu gal haqiqatan xalqni o'zi chiqib, xalqni o'zi ovoz berdi. Eng tinch o'tgan, eng haqqoniy o'tgan mana 10-okrug o'sha Do'lma anaqasida meniki bo'ldi. Endi savol sizga, mana bu ijtimoiy tarmoqlarda bizni kuzatuvchilarimiz juda ham ko'p, bizni ko'rayotganlar ham ko'p, sizni taniydiganlar ham meni yetarli darajada. Nima uchun Olimjon Sulaymonov ko'p madh qiladi? Yurt boshini, prezidentni o'zi umuman shu haqida juda og'zidan boltonib oshirib yuboradi, ko'p maddohlik qiladi degan savol berishadi. Shu savol bermoqchiman sizga, nima uchun? Juda zo'r savol berdingiz. Mana shu ijtimoiy tarmoqlarda mana shu narsani har gal aytganman, aytaman ham. Nimaga? Sabab. Sabab. Mana 2016 yil boshimga juda katta musibat tushdi. Noqonuniy ikkita shotim bekitib qo'yildi. Juda tadbirkor edingiz-a? Tadbirkor edim. Pullarim olib qo'yilgan edi, boshqa qilingan. Kim olib qo'ygan shunda? Endi mayli, bularni mansabdorlarda, to'g'rimi? Ha. Noqonuniy kelib tekshirib keldim. Men Qibray tumanida hududni buzib, kimdir anaqasi bilan kelib shu narsani qilishdi. Men o'sha paytda qarasam 16-yil televideniyadan ham chiqib men. Ha, munosabat ko'rsatuvlarni chiqardingiz. Prezidentni qarori chiqyapti, nimaga amalda bajarilmayapti? Nimaga tadbirkor himoyalanish kerak? Qachongacha chet elga qochib ketib, ularning pulini o'zlashtirib, o'zini qamab olish kerak? Bizning dilimizligini prezidentimiz gapirdi. Nima dedilar? Tadbirkorni bechora o'zi topib, o'zi pul topgan. İş bilan ta'minlasa odamlarni. Ha, odamlarni ish bilan ta'minlab, mahalliy ishlab chiqarib, eksport bilan o'sha paytda 2 million dollarga men shartnoma tuzgan edim. Nima mahsulot ishlab chiqaradingiz? Bizi mana qani, disinfection system mana qani. Hozir mana shu gibaxlorid, bioxlor aktiv, stiralniy porashok, adbiyeli kimyoviy moddalar. Kimyoviy modda mana shu hozir disinfeksiya qiladigan qoshiqli yuviladi, basseynlarga solinadi. Vodokanallarga qilinadi, suv zararlantirib, bu odamga zarari yo'q. Hozirgi mashhurda mana hozir tekshirdi olimlarimiz. Eng hozir mana shu infeksiyani, eng bu anaqani o'ldiradigan narsa virus. Viruslarni o'ldiradigan xlor bo'ladi. Ana o'sha paytda menga o'sha noqonuniy faoliyatga aralashib, faoliyatimga aralashib bitta emas, ikkita firmamni shotini bekitib qo'yishdi. Endi prezidentimizni nimaga maqtanmasiz, shu savolni qo'yasiz. Prezidentimiz shu bo'yicha sud islohotlari, prokuratura islohotlari bo'yicha qilganlaridan keyin hozirgi kunda Oliy sud, prokuratura hamma tizimni o'zgarib, ishim qaytadan ko'rinib, oqlan siz qamalib ham chiqdingiz orada. Qamalib asossiz qamalib yuborishdi. Men anu video bir obrashini qilganimdan keyin, "Hab sen bizga qarshi chiqasanmi?" deb 5 yilda chiqarib yuborishdi. Lekin menga o'sha paytda aytdim-ku, shotlarim bekilib qo'yib, uji qamash daraj qamaymiz, qamaymisan, bizga qarshi chiqdi degandan keyin televideniyada ham chiqdim, internetda ham chiqarib yubordim de. Bitta boshga bitta o'lim. Qachongacha biz chidaymiz? Qachongacha tadbirkorlar qochib ketaveradi? Qachongacha pulini olib qo'yib qamaydi? Qo'rqmasdan o'sha ko'k maykada chiqib, men murojaat qilganman. Uni ular ham bilmay qolishdi. Mani 2017-yil 15-yil fevralda qamab yuborishdi. Men 2017-2016 yil men buni internetga chiqarib yubordim. Bu narsani. Nima qachongacha chidaymiz? Albatta buni prezidentimiz ko'rib, tadbirkorni pulini olib qo'ysak, o'zini qamasak, uni ishchilari shuncha qilgan anaqalari kim qaqqa boradi dedilar. Buni to'g'ri ko'nglimizdagini gapirdilar. O'sha islohotlardan keyin sud tizimi, prokuratura hamma tizim o'zgargandan keyin mana ishim Oliy sud tarafidan, Toshkent shahar sudi tarafidan oqlandingiz-a? Prokuratura tarafidan protest kiritilib, oqlov qarori chiqdi. Nimaga men prezidentni maqtamayman? O'sha paytda men qamalib qolganimda mani ayolim yo'q.
ikkita qizim bilan o'g'limni olib qo'yganman. Onam 80 ga chiqqan. Bizani avlodimiz qamalmagan. Bizni 7 ta yetim uylantirib, mozorlarga, masjidlarga yordam qiladigan insonni bolasi yaxshilikka qilib yuradigan insonni bolasi qamalib qo'ygan degandan keyin bu onam ham og'rib otganda bu. Og'rib otgan bu biz uchun juda bu shonimiz. Isnod bu maylimi bu? Mana mashina asoratidan onam vafot etdilar. Menga maylim shonimmi, pulimmi, hamma narsani qaytarib berdilar. Ming rahmat prezidentimizga, lekin onamni hech kim qaytarib bera olmaydi. O'sha adolatsizlikning bir jabr didasi bo'lib qoldi, desa to'g'rimi? Lekin sudga, prokuraturaga ham rahmat dedim. Prezidentimizga doim rahmat deyman. Nimaga rahmat demayman? Qachon bunaqa o'zgarish bo'lgan? Qachon bunaqa demokratiya bo'lgan? Qachon bunaqa anaqa bo'lgan? Men shu uchun prezidentim ulug' bo'lguncha kim nima desa ham maqtayman. Nimaga maqtamayman? Men o'sha bundoq oynada ertalab 5 da turardim, tohorat qilib, Xudodan so'rardim. Ey Xudo, prezidentimizga yetib borsin. Meni asossiz qamalaganlarga men kechirdim. Ularga ham azob berish kerak emas. Nimaga? Uni ham bolasi bor, ota-onasi bor. Mana sudda, prokuraturada aytishdi. Ularga jazo beraylikmi deganda, men jazo bermayman dedim. Xuddi shu jazoni menga bergan insonni onasi bor dedim. Bolalari bor dedim. Xotini bor dedim. Bu qilgan ahmoqligi men qilsam, yaqinlari jabr ko'radi. Yaqinlari jabr ko'radi. Men shu odamni kechirdim. Qamamalaringni, lekin tizimda bu tizimda ishlamasin. Boshqani burnini qonatmasin. Prezidentimiz aytganini bajarsin. Aytdilarki, kim tadbirkorga qarshi bo'lsa, prezidentga xalqqa qarshi degan. U tizimdan ketdimi ular, u shaxslar? Endi ketdi deb eshitdim. Men o'sha Yunusobodda departamentda ishlar ekan, ketdi dedi. Biz borib ana qildik, haqiqatdan ketdi. Endi boshqa yerda ishlayapti, nima ishlayapti? Lekin qiziqmadi. Qiziqmadi. Men kechirdim bu odamni. Nimaga? Ko'pchilik aytdi, sizni qamavordi. Ota-onangiz o'lib, onangiz o'lib ketdi, bolalaringiz qiynalib qoldi. Siz ham bunga jazo bering deganda men aytdim. Bu insonni qilgan azobini men bu insonga xuddi shu qaytarsam, men bundan farqim qolmaydi dedim. Ana shu uchun yaxshilik qilish kerak. Biz 7 ta yetim uylantirganmiz. Shuncha mozor ko'chalarga, boshqalarga yordam qilsak, savob ishda yursak, bu gunohkorga qo'shilib gunoh qilib qo'ysak, biz qanaqa inson bo'lamiz? Mana mana shu masala. Siz o'zingiz deputat sifatida burchingizni qanchalik darajada bajaryapman deb o'ylaysiz? Men ertalab 7 dan turaman. Albatta prezidentimizning har chiqishlarini ko'raman. Qaytariladi, internetda ham bor, 24 televideniyada ham bor. Men shundan xulosa chiqib, shu bilan kuch olib, yana xalqimga chiqib boraman. Mana kecha ijtimoiy tarmoqda mani telefonimni topib, men hozir mashina ham yoritishim kerak. Nima bo'ldi? Mana qarang, 2-3 oydan beri pandemiya boshlandi. O'rta holli ham, normalni holli ham, yaxshiroq odam ham o'sha zapas qilib qolmadi. 4 oy bo'ldi. 4 oy bo'ldi. Undan tashqari ishsizlik. O'sha koronavirus taqlab ketmasligi uchun ko'pchilik kimdir araba tortib, kimdir uborsalik qilib, kimdir ani somsa yopib, kimdir bu ish qilib, oila sartaroshlik qilib oilasini boqyotdi. Hozirgi kunda biz davlatimizni anaqasiga quloq solishimiz kerak. Quloq solib o'tirib, lekin o'rtoqol kambag'al hol deb ispirobga berib pulini ola olmayapti. Bolasini pulini ola olmayapti. Ishsizlik ish topib bera olmay, aniq birja. 3 oygacha ish taklif etilish kerak shu insonga. 3 oygacha kompensatsiya berilish kerak. 13 ta mashinada qog'oz menga xotini yig'lab zivant qildi erimini. Aka, boradigan joyimiz yo'q. Uje aptekadan bolamiz kasal dorini qarzga olamiz, produktdan qarzga olamiz, uyiga kirib bordim. Qarasam 2 ta piyoz bilan 4 ta kartochka, na uni, na guruchi, na yog'i produktasi yo'q. Och. Kecha men o'zim tadbirkor sifatida shunday anaqa qildim, paket dokumentatsiya bo'lguncha endi oqsoqollarga aytadigan gapim bor. Oqsoqollarni ham ishini deputat qilyapti. Boshqa, lekin hammasi emas, oqsoqollar ishlayapti. Lekin ishlamayotganlar ham bor. Shunaqa byurokratizmni olib tashlash kerak. Nima kerak bor? 13 ta spiskani qilguncha ana uyida yo'q, och qolib ketgan odam yiqilib tushadi. Ochidan o'ladi deydi. Ochidan o'ladi. Ko'pchilik mana shu sanet do'rmonda bolasini pulini ololmayotganlarga olib berdim. Hasaniga beryapti-da, Husaniga bermayapti. E uni oilasi boshqa, uni qonni boshqa, buni ovqati boshqa, buni xotini boshqa. Nimaga Hasaniga berib, Husaniga bermayapsizlar deb men uni Hasaniga ham, Husaniga ham bola pulini olib berdim. Bola puli Hasanniki ham, Husanniki ham kashasiga, pampersiga,
oyma-oy yetib turishiga olishi shart, bu qonunda ko'rsatilgan. Ana shuni ikkitasini ham bolasini pulini olib berdim. Endi shuni ko'rib qo'yib boraman men. Odamlar arizamidan chiqadi, murojaatimdan yordam so'rab. И bitganini papkaga yetkaman, и video papka qilib qo'yganman, deputatskiy anaqa qilganman. O'sha deputat bo'lgan kunimdan ishni boshladim. Nimaga? Men 2009da orzu qilganman xalqqa yordam qilish. 2014da. Xudoga shukr, 2019da men deputat bo'ldim. Men o'zimni ko'rsatishim kerak. Ishonchlar oqlash kerak. Oqlashim kerak. Qatga borsam byurokratizm. O'tga borsam u yoqqa bor deydi, betga borsam bu yoqqa bor, xalq sarson. Xalq sarson bo'lmasi uchun deputatlik vakolatimdan kelib, tak bolasini puli qonunda ko'rsatilganmi? Prezidentimiz farmoyishi bormi? Bu davra ber deyman. Nimaga bermaysan? Yomon ko'rmayman lekin. Deputat qilib talaba tashlashadi sekretarini oqsoqollar. Meni yomon ko'rsang ko'rur. Meni xalq saylagan. Men xalqimga uchun qilishim kerak. Keyin yo'l masalasi. Mana oldingi yili mozor ko'chalar, boshqa ko'chalar, ichki ko'chalar dasturga kiritilgan, i dasturga kiritilishi kerak. Men har gal Qibray tumanida 30-30 deputat men chiqib gapiraveraman. Prezidentimiz farmoyish chiqdi. Oldin viloyat, anaqa respublika taqsim etardi. Tushirgan hozir har bitta tumanni hokimliklarni o'ziga yuklagan. O'ziga yuklangan. Tushirilgan budjetdan o'sha ichki yo'llar, maktabning yo'li eng kerak degan. Mana ota-ona men mozorga ko'milgan. Hammaning ota-onasi buvalar shu yerda yotdi. Qishda yomg'ir, o'ng'ir, cho'ng'ir, yo'l yomon. Yozda chang to'zon. Kelayotganda ham shu ahvol. Qor yomg'irda mashnaqa, yozda chillasida yaxshi emas. O'sha yerga oxirgi manzilga jo'natilayotganda hammamiz boradigan joyimiz shu. Nohotki shu mozor qabriston ko'chalari asfalt qilinish kerak emas. Bu bizani bu anaqamiz bu. Musulmonlikda tarafidan ham, lobo tarafidan ham bu bizani majburiyatimiz. Shu narsani men bo'ng'irib yotibman. Mashin deputatskiy popka mashinada to'lgan. Kecha Tanzila Narboyeva aytdi-ku, qaysi tumanga qatga borsak, deputatlarda ish popkasi tayyor bo'lishi kerak. Ya'ni muammolarni ro'yxati. Ro'yxati. Endi mayda-mayda mana bolasini puli, yo bo'lmasa yordam puli, sog'obatdan qiynalib qolganlarga yordamlar men o'zim ham homiylik qilib pul o'tkazib beryapman-da, o'zim shu sog'obatdan anaqadan bol tarqatyapman, anaqada tarqatyapmiz oziq-ovqatlarni. Eng bitta savolda mana saxovat haqida gap ketyapti. Mana saxovat va ko'mak shunaqa markazlar tashkil etilib, kam ta'minlanganlarga masalan produkti, ya'ni mahsulotlar, oziq-ovqat mahsulotlari olib borilyapti. Endi manzilli bo'lyapti, manzilsiz bo'lyapti, uni bilmaymiz. Har holda tarqatilyapti. Endi savol. Lekin bu qanchalik darajada o'zini oqlayapti? Men hozir ish jarayonida o'zi o'sha haqiqatdan muhtoj bo'lib qolgan, shunga to'g'ri yetib boryapti demayman. Ko'pchilikda musulmonchilikda oriyat bor. Mana o'rtaholam, mana qara 4 oydan beri pandemiya. Ishsiz. Ko'pchilik ishsiz, kundalik ishlaydigan bor. Bor araba sudrab topib keladigan ularni ahvoli yana. Ularni ahvoli chatoq. Ularni qarang, bitta yana vaproz ko'taramiz. Ular na kam ta'minlangan, na kambag'al anaqasiga kirita oladi. Arosat. Arosat. Hozirgi mahalda ishsiz qolib, yordam ham berilmaydi. Mana qarang, men ham o'rta qolman. Bir kun bor, bir kun yo'q. Masalan. Lekin mana 4 oydan beri manman deganni odamini уже zapas puli yo'q. Yo'q. Oziq-ovqat har kuni bola-chaqa yeyish kerakmi? Kiyinish kerakmi? Yeb ichish kerakmi? Kommunalni gaz yotib yeganga tog' chidamas deydi. Tog' chidamas. Ana shuning uchun men bitta taklif kiritmoqchi edim. Bu anu borib kartochka yo'q, bitta xonadonga kirdim. Haqiqatan kam ta'minlangan, kambag'allarga shunaqa yordam berilyapti. O'rtaqol normal holda ham uji yo'q. Uji har kuni kartochka, guruch, un, yog' kirib kelyapti-da, hammasi emas. To'lib ketgan. Chiritib bunaqa qilib tashlab yuboryapti. Nima kerak bor? Demak, u manzilsiz-da, to'g'rimi? Endi men bitta narsani aytaman. Menimcha, buni pul shaklida berish kerak. Pul shaklida bersa, har oyda yog' kelaversa, ani guruch kelaversa, to'dalanib ketadi-da, u ayniydi. Isrof bo'ladi. Pul panazначені ketmayapti. Buni pul shaklida berilsa, o'sha kommunalniga to'laydi, svetiga to'laydi, ozgina ani yog'poq zapasiga qarab keraklisiz. Kerakli narsasini olib kelib berishadi. Men shu taklif qilmoqchiman. Keyin kambag'alga, o'rta qolga
yordam berilyapti. Xo'p, ularni ro'yxati qanaqa shakllantiriladi? Ro'yxati mana qarang, oqsoqol, ya'ni kimdir uni hal qiladi. Oqsoqol buni ko'tarib chiqadi. Oqsoqol shuni ma'qul ko'rsa, shunga beriladi, yo'q bo'lsa berilmaydi. Men ham to'g'ridim. Endi bitta narsani yana ko'tarib ketmoqchiman. Uyida moli bor, oti bor. Yana tadbirkorlikka ham qo'yotdi. Ham kam ta'minlanganman deb yordam so'rayapti. Santaj qilib. Shunaqalari ham bormi? Shunaqalari ham bor. Yana borib turib lo'libozlik qilib portalga yozaman, prezidentga yozaman, hokimiyatga yozaman, hamma sharmanda oqsoqolni yozaman deb talab olayotgani ham bor. Uyiga kirsak, misol oti qo'yi, yana tadbirkorligi bor. Yana yordam so'rayapti. Insofsiz. Endi bu inson, men oyog'i yo'q, rak bo'lib yotibdi. O'g'illari ham ishsiz. Nimaga shu insonlarga yordam? Shu uchun deputat bitta mas'ul bo'lish kerak. Tanish bilish, ani baqir chaqir santaj qilgan odamga emas, kirib komissiya tuzish kerak. Shu uchun men birinchi bo'lib deputatlardan aytdim. Oborilayotgan manzili shu narsani deputat kontrol qilsin. O'zi rostdan shunga muhtojmi? Muhtojmi yo'qmi? Mana kechagi xonadonga bordik. Kechagi xonadonga borsak, erkak kishi bilan xotini yig'lavot. Ilojsizlikdan shokka chiqib qo'ygan. Men maktabda ishlardim, hozir ishlamayapman. Eri ham men ishlardim, ishsiz qoldim. 3ta bolam chirillab turibdi, yeyman deb turibdi deyapti. Dori olamiz, aptekadan qarz deyapti. Magazindan qarz oldik, shu borishga dedi, shu menga bermayapti. Qayerga boram, qarindosh urug'i ham shu ahvolda deyapti. Hamma bir qayerga boray deb shokda turgan ekan. Yig'lavotdi. Erkak kishining yig'laganini men ko'rdim. Xotin, hoy, xotining yig'lavot, sen yig'lama, qo'y deyapti. Chol o'zingni tutgin deyapti. Ilojsiz. Men paka hozir men komissiyaga kiritaman dedim, saqovatga dedim. Oqsoqolga hozir bugun aytaman, spiskaga kiritib, uje ertangda sizga yordam puli keladi. Yordam oziq-ovqat. Mana mana shunaqa anaqa deputatlar ishlash kerak. Endi men deputatlikka nimaga qo'ydim? Men deputat muddao nima edi, maqsad nima edi? Maqsad menga bu maqsadni men aytaman. Men yoshligimda ham juda qiynalganman. O'sha paytda ham biz o'sha hokimiyatga ham u anaqaga ham borganmiz. Mahalliy organlarga. Mamlak turish urardi. Aninga bor, unga bor, keyin yiqilib qolasiz. O'sha uchun biz o'zimiz ishga kirishganmiz. U qo'y bormay ham o'sha byurokratlarga uchramay ham baba bitta gapni gapiradi. Qaytaravor, o'sha odamlar 3 ta diplomi bor. Mana endi diplom to'g'risida gapiraman. Olim ma'lumot bilan olim o'qimagan odamni nimaga davlat strukturasida ishlash kerak? Mana bu qanchalik ahamiyatli diplom masalasi? Qanchalik? Mana qarang, nimaga qarab olish kerak ishga? Diplom bo'lganidan keyin qarang, bu yerda ximiya yo boshqa narsalarni bitirib olgan, oliy diplom olgan. Lekin o'tiribdi mansabdor shaxs bo'lib. Lekin mansabiga shu ham to'g'ri kelmaydi-ku. Diplomi bor. Znach bu katta odam. Lekin diplomsiz haqqoniy odam bor bu yerda. Men hozir aytayotgan narsa diplom bilan odam bor. Mana prezidentimiz to'g'ri aytdi. Diplom ham, diploma bu. Menga 5 ta diplom bo'lsa ham, menga kapek edi. Menga ishlaydigan odam kerak deyapti. Hozirgi kunda prezidentimiz yonida qarorlarni 1000tasini zo'rini chiqarib beryapti. Yonilarida shunaqa insonlar bo'lishi kerak. Amalda qanday bu qarorlarni ijrosi? Mana qaror 1000ta qaror chiqyapti. Mana tadbirkorlar rivojlantirish investorlarga. Mana men o'zim 2 ta investor olib keldim. 500 qancha ming o'sha aytdim, anu toshni tashab drabilga qum asfalt qilish uchun chiqaradigan uje ekologiyaga hamma yoqlarga Qibray tumanida uje geotezam, piatezam hamma 530 million to'la bo'ldik. U yog'i sansalar, erta keling, indin keling. Ya'ni shu loyihani tasdiqlash masalasi bu yerda muammoligicha qolib ketdi. Ha, muammo bo'qotdi. Bitta qaror bittasiga teskari. A shuni qo'rqmasdan ano diplomingdan qo'rqmay, o'tirgan joyingdan qo'rqmay. O'rtoq prezident, mamlaqa bo'lyapti. Mamma qaror bunga, bunisi bunga teskari. O prezidentimiz kerak bo'lsa konstitutsiyani, kerak bo'lsa qarorni o'zgartirib beraman deyapti. To'liq ishlasin deyapti. Ana shu uchun ko'pchilik o'tirgan kreslida qo'rqishadi joyidan. Bitta qo'rqish kerak emas. Shu uchun men aytardimki, o'qimagan bo'lsa ham hayotdan o'qigan insonlar o'sha katta rahbarlik lavozimida ishlash kerak. Keldimi bitta inson? Men hammaga yordam qilgim keladi. Men shu insonni ichiga kirib, shuni qanaqaligini bilib turib shunga yordam qilaman. Agar yana bittasi xalq masalasi bo'yicha chiqyapti. U sizning hududingizdan bo'lmasligi ham mumkin. Yo'q, hududim bo'lmasa men yordam qilmayman. Mana bittasiniki, mana Grozniyda bitta bilasiz, tanish bilish bilib qilib, o'sha meditsinskiy kira olmagan.
Lekin iqtidorli bola, kambag'al, orqasida tanki yo'q, puli yo'q, kira olmagan. Bilimi bor lekin. Bilimi bor. Nima qildi deng? Yig'ladi, qo'li tushdi, boshqa qildi de. Shu Rossiya Grozniyga bordi de, meditsinskiy qo'shib ketdi, kirib ketdi. Kirib ketdi. Uni onasini, otasi yo'q. Chilonzordan menga yordamga chiqishdi. Udomini sotib, 3 xonaligini, 1 xonali dom olib, butun 2 yildan beri kontrakt boshqasini to'layapti. Hozirgi kunda shu bola Chechniyada qolib ketdi. Och qolib ketibdi. Magazinga qarzga olgan, boshqaga olgan, kontraktga to'lagan, onasi yig'lab shok. Men nima qilaman, u yerdan o'g'lim qolib ketdi. O'g'liga 2 marta pul jo'natdim. O'zim yonimdan. Ipoteka banki bor. Ya'ni qaytib kelishligi uchun? Yo'q, o'sha yerda turib turish uchun. Ovqatiga. Vaqtincha. Keyin kontraktiga. Ya kontraktiga dedi 26 million qancha qarz bo'lib qoldi. Uje 2 yil o'qib qo'ygan domimni sotganman. Endi bu yerga meni pulim yo'q, sotadigan narsam ham yo'q deyapti. Ana shu ayollarga mana hozir men bu yerda murojaat qilyapman. Iloji bo'lsa chiqinglar. Men uje shu insonga ham mashaqa insonlarga yordam berishimiz kerak. Xomini. Men o'zim men yordam beryapman. O'g'liga mana bugun ham hozir borib pul o'tkazib beraman. Ovqatiga pul qolmadi. Qarang. Mana tadbirkorlik qilaman. Bizga deputatlar pul to'lamaydi. Lekin deputat sifatida men hudud tanlamayman. Menga qattan insonlar chiqsa, respublika qo'lingizdan kelgancha yordam beraman. Yordam qilaman. Bir xil aytadi. Murojaat qilib yig'lasa, kechirasiz xolajon, onajon, meni hududimga kirmaysiz deydi-da, bu telefon qo'yib qo'yiladi. Birinchi bo'lib ijtimoiy tarmoqda men telefonimni qo'yganman. Telegram guruhim ham bor. Hamma yoqda faolman, Facebookda ham. Yordam bergim keladi. Negaki men o'zim qiynalib o'sganman. Qiynalib o'sib, mana shunda onam o'lib qolmasin, biz och qolmaylik deb immunitet ishlab, biz ishlab ketganmiz. Lekin ko'pchilikda bunaqa kuch yo'q, ruhiyat yo'q. Hozir men o'sha borib yordam qilayotgan odamlarga ham aytaman. Ha deb boqamanda bo'lmaydi, biz kuchim bor deyapti kechiga. Ish bersangiz ishlayman, ish topib beraman, xotini ham yerim ishlayman deyapti. Mana kechiga agar reportajimda qarasangiz, agar sizga ish bersak, sanitariya anaqa rioya qilgan qoldi, pandemiyaga COVID-19 o'tib ketmas shu ish topib bersak ishlaymiz, ishlaysizmi agar teplitsa qilsak, yo mashta uyingizda tadbirkorlik qilsak qilaman deyapti. Antni vagon tushirsa tushiraman deyapti. Tash baqvat. Nu tartibni buzgan mehnatdan qochmayapti. Qochmayapti. Men o'sha uchun xalqqa ichiga kirib ketyapman. Xalqqa ichiga kirib, xalqqa dardini olib chiqyapman. Xalqqa dardini olib chiqib, agar shuni agar hal qilsak, hamma ish yaxshi bo'lib ketadi. Olimjon aka, mana siz ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p mem qilishadi, juda ko'p yozishyapti oxirgi paytlarda. Biz ko'p to'qnash kelamiz o'sha imloy xatolar bilan bog'liq holimga. O'zingizni fikrlaringiz. Kimdadir masalan kulgi uyg'otadi, boshqa-boshqa. Shunaqa tanqidlar, shunaqa kulgilar sizga tegmaydimi, og'ir botmaydimi? Yo'q, men misoli pandemiya paytida ko'pchilik internet ijtimoiy tarmoqda o'tirib qoldi. Shularni bir qanaqadir ularni ham bir anaqa nima deydi, emotsiyasi chiqishiga bir anaqa kayfiyat ko'tarilishi. Kayfiyat ko'tarish uchun men xizmat, bu ham yaxshilikka. Lekin vatanimni sevaman, yurtimni, xalqimni sevaman, odmi prostoyligi. Lekin men bitta savol yozib yuboraman. Xo'p, ishlayotgan deputatni ishiga baho beringlar. Qilayotgan ishiga baho ber. Bir xil deputatda bunaqa ishlamayapti-yu. To'g'ri, garchi maqtanishga kirsa ham. Maqtanishga kirsa ham. Lekin shu ishlamayotganlar bir tanqid chiqinglar, mana men bir deputatga o'xshab ishlanglar, faol realni bo'lib, dishi o'rniga imlo xatosini qilib qo'y. Har gal imlo xato, imlo xato. Men bir xillarda kulyapman, xursand ham bo'lyapman. Mayli, shular xursand bo'lsin deyapman. Negaki, birinchidan bu meni kamchiligim. Men uni do'st sifatida bilaman. Bu yil mana o'shalarni bo'xonasi bilan mana oliy dargohga o'qishga topshirdim. I o'zimni imlo xatolarim bo'yicha menga 4 ta jurnalist chiqdi. Olim aka, sizlar chiqarib yubormang, men to'g'rilab berib keyin chiqaraman deyapti. Ana xayr-xohlar bor. I meni o'qitishyapti. Lekin buni kompyuterda yozib turib xatosini to'g'rilab chiqarib yuborishim mumkin. Bor bunaqa shunaqa funksiya. Bor. Lekin vaqt kutyapti. Men ana zombi bo'lib internetda o'tirib olmayman. Menga zvon qilyaptimi, yozib qo'yaman. Men telegrafimga tashlaylar deyman, manzillarni yozinglarman, borib men o'sha joyga hal qilishga harakat qilaman. Kim sizlarga byurokratlik qilyapti? Kim sizlarga shuni yordam qilmayapti? Borib o'sha hokimiyatmi, birjami, bolalarning pulini bermayaptimi? Hammasini bizga so'roq qilishga haqqimiz bor. Bizga atchot beradi. Endi boshqa tumanlar bo'lsa ham men kirib boraman deb iltimos qilaman. Akajon, men sizning tumaningiz ekan.
Mənbə Çilonzor, yomamız Yashnobod, mənbə mənə tumanım məz. Ləkin, du sifətdə bir-birimizə deputat yordam qılış kerak. Oğlum aka, sizdə kuch qudrat var dedi. Kuch qudrat qatta bo'ladi. Mən 56-ga çıxdım. Ya o'xshamaysiz lekin. Ha, lekin 20 yoshi kuchi bor. Nimaga? G'ayrati bor deng. Yaxshiligi umri uzoq. Agar duo olsangiz chiroyli bo'lasiz. Bir nur tushib turadi Xudoni. Bo'lmasa mana qarang, boshimga ne kulpatlar tushdi. Odamlar uydan chiqib yaxshi odam bo'lmaydi. Ko'pchiligi. Ko'pchiligi uje miyasi ayniydi. Lekin bitta manda ko'rasizmi? Hamma narsadan 5 qadam oldindaman. Lekin mana 2018-2016 yilda Facebookga yozgan ekanman. Shu gaplarim to'g'ri chiqyapti. Tadbirkorlik rivojlantirish uchun vaqtida byurokratizm yo'qilib, yer joy berilish kerak. Investorlar ham kelyapti, qaytib chiqib ketyapti. Zo'r loyihalar chiqib ketyapti. I kredit vaqtida berilish kerak. Kredit 36% endi bu tunashdi bu. Tunash. Chet elda bunaqa emas. Boradi, 100 ming, 200 ming dollar beradi, 4%, uzoqqa borsa 2%. Ana ular rivojlanadi. Bizda tadbirkorni ertaga quradi, mana kecha Buxorolik. Palom millionga xaladinni quryapti. Xaladinnidan o'sha Rossiyaga xalqqa yetishtirgan mahsulotlar buzilib qolmasin deb olib sotib olyapti. Olib shuni jo'natib saqlab turib xalqqa beryapti. Oziq-ovqat xavfsizligiga kiradi. Bunga bu Buxorolikka yordam berish kerak, yotib olib turib. Doim banker yutuqda. Bankir o'zi sud ham himoya qiladi, anaqa ham himoya qiladi, a tadbirkor himoya, a tadbirkor qurib qo'yib. Nimaga hali garovga qo'yganlarni dollarda hisoblamayapti? Dollarda hisoblasa hozir buni qiyin koeffitsentdan bu oshib ketadi. Aslida. Sizni mulkingiz so'mda hisoblanyapti-da, olayotgan kreditingiz dollarda hisoblanyapti. Bu tunash kuppa-kunduzi. Ana shu uchun bank bilan tadbirkor bitta oila deb hisoblash kerak. O'zi bank nimadan boyaydi? Tadbirkorga kredit berib, kreditni orqasidan o'sha banker anaqa pullari oshadi. Aylanadi. O'sha tadbirkor ishi yursa, yana boshqa tadbirkor ishi yursa, bankka pul shkalasi ko'tariladi. Bu yerda nima bo'yapti? Bir oy, ikki oy to'lamadimi? Bo'ldi, olib qo'ydi. Sudga chiqarib yuboradi, mitga chiqarib yuboradi, borib bosib olib qo'yadi. Bu noto'g'ri. Bechoradan keyin shu Buxorolik 2-3 marta o'zini yoqib yormoqchi bo'ldi. Okey dedim. O'zingizni yoqib nima qilasiz? Yoqsangiz, shu yerda bankka o'tib ketadi, bolalaringiz ko'chada qoladi. Uy joyingiz ham ketdi, ani xaladinligingiz ham ketdi. O'zingiz ham gunohkor bo'lib ketasiz. Shu Buxorolik bilan aka-uka tutinib qoldik. U aytdiki, o'sha ani press-klubda kelgan. Press-klubda kelgan odam dedi, benzin mana dedi, hamma yog'i benzin u yoqoraman dedi, unga borsam u yoqqa buryapti, bunga borsam bu yoqqa buryapti dedi. Короче, sud qarori chiqib ketgan, uni qaytarish qiyin. O'tirib, kruglik stolda gaplashish yo'q. Hech kim uni qabul qilmayapti. Hech kim eshitmayapti. Eshitmayapti. Shuni benzin quyib yoqoraman deganda kelin bolaga bolalarimni ro'para qilib ko'rsatib qo'ydim. Ularni qayerga tashlab ketyapsiz? Mani boshimga nimalar tushdi dedim. Men o'zim o'ldirib yuborganim yo'q, osib yuborganim yo'q. Kurashdim mana shu yerda, qochib ketmay dedim. I adolatga erishdim dedim. Ana bizda shunaqa immunitet kuchli bo'lish kerak. Mana mana shunaqa. Endi ani prezidentimizni nimaga maqtaysiz? Nimaga maqtaysiz? Nimaga maqtamayman? Mana har kuni bolalarimni ko'rgim kelardi. Har kuni onamni ko'rgim kelardi. Qamoqdan mani kim ozod qildi? Prezidentimiz. Prezidentimiz farmoyishiga ko'ra bo'yotgan to'g'ri islohot uchun. Mana hozir sud raislari ham mani juda yaxshi ko'radi. Olim aka, siz o'sha paytda ta'ziqlar o'tkazilgan, mana hozir sud hozir mustaqil. Shuni harakat. Harakatida i mustaqil. Bizga dedi, hech kimga quloq solmaymiz dedi. Sizni oqligingizni ko'rib turamiz, biz oqlab beramiz. I oqlov qarorlari chiqyapti hozir, ko'payapti. Kelgusi maqsadlar qanaqa? Oliy majlisga qo'yish niyatlaringiz bormi? O'zi menga boshida Oliy majlisga qo'yining, tanilgansiz deyilyapti dedi. Men bundan foydalanmadim. Men tumanni o'zidan men ko'rsatib, hozir yana respublikaga chiqib ketyapman, hududdan chiqib ketyapman. Men respublika miqyosida ham ishlay olaman. Qarorlar chiqyapti, chiqib borib shu joyda hal qilish kerak. Xalqqa duosini olish kerak. Endi juda ko'p islohotlar, juda ko'p mablag'lar ajratilyapti prezidentimizdan. Bunaqa farmonlar hech qachon bo'lmagan. Shu agar farmonlarni agar 60% ishlab ketsa, biz kambag'alchilikdan, kam ta'minlangan ishsizlikdan chiqib ketamiz. Mana bitta misolda biz yoshligimizdan o'sha teplitsalarda ham ishlaganmiz. O'sha bodring, pomidorlar ekib juda katta mablag' topganmiz. Hozir mana hozir kambag'allikni chiqarish uchun bug'da o'rimidan keyin yerlar berilyapti. Yerlar berilyapti. Mana qarang, hozir mana
Август, сентябрь, октябрь. Уже бияғыға яна кенгелігі екіліш келе. Кімдір кәрчіке, кімдір пиоз, кімдір жоғар. Уже екіп анаққы орады. Ертеге бұғды екшім керей дейді, шарт аны чықар орады. Ану яна үч ойда қарап кән бағалчыл дейден чықады. Бұл халып қойдақ олды ма, омады ма, халып бұл нормалым. Яна бұлаге кредит берамызды от. А кредит қанақ толейді. 3,5 миллион 30-40-дан беру от дейген. Бұл натура насы. Ондан көрі қотты-қотты теплицада құрып, микропоники қылың от, кумпелей, лимон, бодрин, помидорлы екілсі бұл экспортке кетеді. Өзімізден артып экспортке. Бір елгілі қамбағалшынан шығып қалмайды. Келіп шөтті ішлейді. Қарай, үші теплицадаға 60-ті, 70-ті, 80-ті, 100-ті одам кіргіздік. 100-ті одам қамбағалшынан шығардық, үші машты ішлейді. Қотты тәдбіркөр. Даромады бар. Даромады бар. Үші қотты тәдбіркөр, қотты, үші 50 гектар, 60 гектар, үші жа суарға деген жой болмасын, тошлар жойын болу ұрады микроэкономикалық, өзірсімеген елдерімізді. Үші жойдан қыберіліп, компьютер үзілашкен, өзі вақты да су береді. Технология жой қылыңен. Капіліне қылыңен, әммасы үші қозы микропоники қылынсы, біріншіден 100-ті, 200-ті, 300-ті оғдам үші жойда ішлейді. Хаваске ішлейді, өзі үшетті оқыдана деген жой қылып, дамына деген жой қылып. Әні үшетті теріп-теріп қосыланы, қаропкеге жойлап, экспорт қылың ұрады. Әні үшіна қақылыш керек. Лекен қазір, бұғдайдан бөшеген жойға қоп қойып, ертегі ұ кәмбағалыйдан шығып кетмейді, хайатты шығып кетмейді. Қанша давлеттен қазір мәбліға жыратырады. Шу үшін? Шу үшін. Ман ұнға қаршыма, мана ұ натур. Халі әм үші, айтам ман ұ кәмбағалыға түйен үстейм, тош деймесім, шыланы қолдың алышымыз керек. Ұра-ұра қылып кетті ұрса болмайды ұ. Көпчілік депутатлар ішілеп отты. Лекен депутатларын ішіде әм, әгер ішілеп ұрсыз, өзі көрттар ұрсыз, маңгем телефон қылшы отты де, әке, жәм ұнақ ішілеп ұрмай. Бізге мәмді қақ талапта шығып отты. Мәне аны депутат ішілеп отты, мәм депутат ішілеп отты, бізге көзімізі қашырмай отты десе, оке, шу халқы тарапыдан сайладызым ішілейін. Болмаса, депутатлығы қойып қойынды. Значит, оке, ішіп қойын. Мәне 18-ші жылдан бері, баша Сайдазин Мубарак үйіне аламай ұрды. Бірінші толы хакімге бар ұрарды, бар ұрарды. Мән ұшыратып қалдым. Қыбырайты маң хакім еді. Алдың еңі мәді кеп әйтті. Шында шу айуалы алып кірдім, оке дедім, 2009-дан бері дедім, 2018-дан баш айуалы көремен дедім. Башыңге оқшаған айуаланы көремен дедім. Сізді онез, я сеніз бар ма дедім. Бар дейді. Шу онез сенізде көрі, 2009-ші ел кеген бұл сіз. 18-ші ел кече машта хакім шу айуалы ма көремен үйсіз. 10 елі қарейіп. Оке, сіз тәдбіркарсыз, бірінші толы оны қыбері, хазы беремен дейді. Шарты кәпіден ұшадым дейді. 2018-ші ел 16 миллион 600 адамге тәдбіркар сипатта төледім. Неме болды дейді? 18-ім жоқ, 19-ім жоқ, уже анақа жоқ. Қарасам, құрылыш инвестор шартнама берген. Құрылыш мәжбүрияті бажарылмайды. Яна бірінші толы төленген, яна кредит төлегенде басым қылып өзіні қақшымынан шығып кетсін қаракетін қойды. Банкеге бардым, құрылыш инвесторға бардым деп, инсапилер бар ма? Бірінші толы болып үй берілгеннен кейін оймай шкала беріледі, үйге кіргеннен кейін. Деп оны барып халқып келдім. Яқында осы инсанды кіргіздік. Ұрыш топаланымына, кімгедір жаман көріндім. Мен айттым, құрылыш инвесторына дедім, қотта-қотта миллиард бүтін Өзбекстан бойынша құрыватты. Қотта пұл құрыватты. Әгер март болсаңыз, тан алып 18-ші жылдағы, 19-ші жылдағы мәжбүрияті 20-ші жыл келді, мәжбүрияті бажара алмайсың. Шарт таңдан сана маша аял мәжбүрияті бажара алмайды, еңі дума берейін дедім. Жоқ құр берейін дедім. Мана бүйілгене, мана қазір ұша аялы, анақасы қамбас полностью біткен жоқ, шу бірінші етажынан шу ұша қылып кірдік қойылды. Енді тасауыр қылайын, мына қала қанша? Ол пайкеше, қышты, науқана, біреу науқанасты ұятыпты. Бола шаққа не оралары мұна? Қышы соғыды, язы сығыды. Қамас алдейді. Ұша инсонге, мана депутат бұғанымдан кейін, ма айттым, әгер шу аялге, қарайсылы іштіматар болды, әгер шу аялы, әгер үйлі жайлы қылып шыны кіргізмесен, маған бұл депутатлы әнеқам ташыма, ма шығып кетемен дұрым. Маңге керемес халқ қалдасты. Енді яна біттен әсі. Мұндан алдынан депутатлыке қойген инсонлар, бізе, ман дұрманында тұрамын де, канализацияны, юрланы, сталбаланы, хамасын қыберамын дейшті де, шатты қорасын көтерімі телефон ғочырып кетшті. Йоқ. Яна 5 елден кейін керешкенде, ман бапланым. Маң дедім, депутатлыке, маң өзім қойуамын дедім.
Sizlar dedim, yana qilib qo'yasizlar. Qanaqa vijdoningizlar bor? Oldingi yilga kirgan dasturdiga yo'lni qilmasanglar. Xalqqa kanalizatsiyasini qilmasanglar. Yana xalqqa aldamoqchimisizlar dedim. Men qarshi ketdim. Haqqim bor fuqaro sifatida. Endi shu narsani men tanqid qilib turmanmi? Men shu xalqimga so'z bergan yo'llarni hammasini oqsoqollardan olib, 20 ta 60 ta aholini qilib yo'l masalasini. Hozir hal bo'layaptimi shular? Ha, qo'ydim. Stalba masalasini qo'ydim. Yubileyniydagi yo'l masalasi talbalar ag'anab yotdi, kanalizatsiya masalasini qo'ydim. Dormondagi kanalizatsiya, mozor ko'cha yo'llarini qo'ydim. Endi hudud bil ajratilish kerak deyapti. Endi dasturga kiritsam qiyin bo'yapti. Viloyat hokimiyati ruxsat berishga yo'q, kechirib qo'yasizlar dedim. Viloyat hokimiyati ruxsat bermaydi. Prezidentning farmoyishiga asosan Qibray tumanining o'zini byudjet tushumi o'zi ishlatiladi, o'zi deputatlar hal qilish kerak degan anaqa masalani qo'yibmanmi. Nimagaki mana 30 ta deputat ham yo'l qilaman, stalba qilaman deb xalqqa so'z bergan. Ertaga xalqqa ko'ziga qanaqa qarashimiz kerak? Yaxshi ham oddiy talablar aslida bu. Oddiy talab. Dunyoni so'ramayapti-ku. Dunyoni so'rashmayapti. Qolganini o'zimiz qilamiz deyapti. Qaysidir mahallada o'zi homiy topib, o'zligisi pul yig'ib qilishyapti. Endi sal insobon bo'lish kerak edi. O'shanda deputatlarga shartta turdim-da, hokim bo'yam poddeshka qildi Mirazam aka. Menga qaranglar dedim, xalqqa so'z berganmisizlar dedim. Ertaga dedim, siz ham mana men lichni xalqqa aldash xohlamayman. Shu mahallagacha ko'rganman deputatlarni aldab ketganlarni. Men bu yog'iga ularga o'xshagan bo'lmayman. Investorlar kelyapti, ish joyi uchun men 600 ta odam ish bilan ta'minlay olaman. Arzimagan o'sha 5 gektar yer, ikkinchisiga o'sha karyerdan bor-ku, suv qabzasidan biz noqonuniy ishlash xohlamaymiz. Biz hozir 530-600 million o'sha kerakli hamma tashkilotlarga ekspertizadan o'tkazib, anaqalardan o'tkazib, biz hamma hujjatlarni oldik. Endi bitta o'sha geologiya ruxsat berish kerak. Geologiya ruxsat bersa, ana 300 ta 400 ta odamni ishsizlikdan biz yo'q qilamiz. Ikkinchisi, ana Rossiyadan kelgan aytdim-ku, ana Vaynizirni mashinalar butun chet elga eksportga sotiladi, valyuta kirib keladi. Bu juda katta anaqa proyekt. Yana bitta taklifim bor edi. Biz oldin Krasnoyarsk, Rossiyaga, Yevropaga xalqdan mana Oltiariqdan uzumlar yetishtiriladi. Pomidorlar yetishtiriladi, o'zbek qovunlar. Biz shu dehqonlarga mana oldin pul berilardi so'm shaklida. Biz shu so'm shaklida o'sha dehqonlarga pul o'tkazib berib, ular nalog to'laydi. Biz furaga qilib 200 tonna Rossiyaga, 200 tonna Krasnoyarskga, Yevropaga jo'natardik, valyuta kirgizardik. Hozir shu so'm shaklida Xalq bankiga ham hamma kommersiya banki ham hamma yoqqa murojaat qilinyapti, o'sha qo'zg'amayapti. Agar shunga bitta qaror chiqsa, oldin shunaqa edi. So'm shaklida baza bo'lardi, ana shu baza anaqa qilinardi, butun Rossiyaga vagonlab jo'natilardi, furalab. Endi hozir shuni qilsak, hozir koronavirus paytida hamma oziq-ovqatga bozorlar bo'shab qolgan, bozorni egallab olardik. Kamuta krizis, kamuta biznes bo'lardi bu hozirda. Hozir kimgadir hozir krizis, hozirgi kunda kimgadir biznes bo'lardi. O'sha mashhur paytda hozir bozorni qozonishimizga imkoniyat bor edi. So'm shaklida bersa, so'm shaklida shu furaga beriladi, oborilishiga. Dehqonga beriladi, qovunsa qovunni puli beriladi, uzumni puli beriladi. Hamma o'sha yetishtirilgan mahsulotlarning puli dehqonga berilib, dehqon yana boy bo'lib, o'zining yerini o'zlashtirib, yana keyingi yilni hosilini qilib turadi. A biz u yoqqa olib borib, valyuta O'zbekistonga 10 barobar, 20 barobar katta foydamni olib kiramiz. Bitta yana ish joyi ochiladi, valyuta kiradi. Dehqonni boy qilamiz. Dehqonni yetishtirganlar oqib ketyapti. Nimaga? Uni olib tizim yo'q. Tizim uni olib sotib oladigan odam bo'lib, uni eksport qiladi. Eksport qiladigan. Mana biz misol sotib olib, dehqon rozi. Yani gelip yani ekip yani ne ekip verir? Yani kupa itiramandırdı. Pomidoru, bodri. Çünkü potansiyel haridor bugün de. Bugün. Hazır şu potansiyel haridor yok. Yok. Uzup koyuyorum. Ben ne kadar ekip mağazım uzdu. Boltamına uzup peşirken. Altınımız var, gazımız var, uranımız var, nefti gazımız var, suğumuz var. Hozir boshqa dunyolarda suv yo'q. Suvni olib kelib turib, kapelni qilib turib, o'zi anaqa qumni ustida toshloq joyda yetishtiryapti. A bizan mana Saudiya Arabiyadan, chet eldan kelganlar bizani O'zbekistonimizni juda havas qilyapti. Hamma narsa imkoniyati bor. Shundan foydalanishimiz kerak, to'g'ri foydalanish kerak. Tashrif uchun rahmat, fikrlaringiz uchun ham sizga minnatdorlik izhor qilamiz. Sizlarga rahmat.